vashingtondan amerika ovozi namoyish etadi shu kunning eng dolzarb mavzulari markaziy osiyo xalqaro hamjamiyat amerika xalqi va hayoti siyosiy ijtimoiy va madaniy yangiliklar bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik amerika manzaralari ko'rsatuvida shuningdek internetdagi sahifamizda amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai Our next honoree is from Uzbekistan, frmo'tabar tojiboyeva amerika qo'shma shtatlari nazarida nafaqat mutabar ayol balki bu davlat kotibasi Hillary clinton va prezident rafiqasi Michelle obama fikricha u o'z vatanida huquq va adolat uchun kurashayotgan jasur va mard ayol amerika ovozi studiyasiga ke, xush kelibsiz o'tgan yili 2008 yilning iyun oyida qamoqdan chiqqaningizdan beri xalqaro hamjamiyat jam sizni uch yuksak mukofot bilan taqdirladi o'zbekistonda qolaversa dunyoning turli chekkalarida sizni hozir tomosha qilayotgan tinglayotgan omma uchun bu unvonlarning bu mukofotlarning ahamiyati nimada Men qamoqdan tirik chiqishimnid umid qilmagan edim Men hech qanday mukofotlarga umid qilmagandim Men hattoki o'sha qamoqxonada o'tirganimda o'limimni kutib o'tirgandim xolos tayyor edim o'limga shunchalik e, e, haqoratlar shunchalar oyoq e, osti qilinishlar kamsitishlar jismoniy va ruhiy qiynoqlar e, o'rniga bugun o'zbekiston qamoqxonasida o'tirgan siyosiy mahbus o'limni ming marta afzal ko'radi bunday qiynoqlardan ko'ra o'limni afzal ko'radi endi mana qamoqdan chiqqanimdan buyon xalqaro miqyosdagi martineln mukofoti sovrindori bo'ldim mukofot laureati deb e'lon qilinganim haqida man qamoqxonada o'tirgan paytimda eshitdim bilasizmi bu umuman qamoqdagi o'lim kutayotgan insonga bir ozodlik mujdasi hayot mujdasi o'n yetti kundan keyin man ozod bo'ldim mana uh, yigirmanchi uh, noyabrda jenevada bu mukofotni tantanali ravishda juda katta bir uh, tantana bilan uh, nishonlashdi o'ninchi dekabr kuni fransiyada fransiya respublikasining aynan uh, o'tyuraklar klubi nomli inson huquqlarini himoya qilish tashkilotiga uh, bergan xalqaro mukofot ham tahsinga sazovor ya'ni bu mukofot uh, o'zbekiston hukumati o't yuraklar klubi nomli inson huquqlarini himoya qilish tashkilotini ekstremistik tashkilot deb talqin qilib kelayotgan bir paytda tashkilotim nomini yuksaklarga ko'tarib qo'ydi endi uh, amerika davlat departamenti tomonidan mani uh, jasoratli ayol uh, mukofotiga sovrindor deb topilganlik holatim esa nafaqat mani balkim o'sha o'zbekiston hukumati mansabdorlarini ham bir xil hayratga soldi lol qoldik demak sizningcha o'zbekistonda inson huquqlari uchun ketayotgan kurashni xalqaro hamjamiyat bugungi kunda ochiqchasiga tan olmoqda mana shu uch oy muddat ichida uchta nufuzli xalqaro miqyosdagi eng nufuzli mukofotlarni olishim ya'ni ayniqsa mana amerika davlat departamenti tomonidan berilgan mukofotni birinchi xonim mishel obama va davlat kotibasi Hillary Clinton xonimlar tomonidan topshirilishini o'zi ham butun jahon hamjamiyatida inson huquqlari masalasi birinchi o'rinda turishini va o'zbekistondagi bugungi kundagi vaziyat butun jahon hamjamiyatini e'tiborida ekanligini yana bir bor isbotlaydi shunday bir yuksak mukofot olganingizni o'zbekistonda hamma ham tomosha qilish imkoniyatiga ega emas bu haqda hamma ham xabar olish axborot olish imkoniyatiga ega emas o'zbekiston uh, matbuotida o'zbekistondagi mm, gazetalarda sizni hamon o'sha uh, andijon voqealariga aloqadorlikda ularning ortida turganlikda diniy radikal guruhlar bilan til biriktirganlikda uh, ayblab qator maqolalar chop etilmoqda mana fevral oyida novosti uзzbеkистанada bu haqda uh, maqolalar chiqqan um, qo'rqmaysizmi <coughs> o'zbekistonga qaytishga bugunda chunki siz mana hukumatni shafqatsizlikda hamon tanqid qilib kelasiz amaldorlarni korrupsiyada ayblaysiz qolaversa o'zbekistonda o'zgarish sizga qarshi bir kompaniya ketyapti bilasizmi man o'zbekistonga qaytishim shart deb hisoblayman chunki haqiqiy komanda haqiqiy kema sarboni hech qachon kemasini tark etmaslik kerak keyin yana bir gapki jangchi sarkarda haqiqiy haqiqat uchun kurashayotgan bir jangchi jang maydonini tashlab chiqib ketishga haqqi yo'q misol uchun jangchi uchun haqiqiy jangchi uchun o'sha jang maydonida o'lim topish bu sharaf shuning uchun ham man o'zbekistonga albatta qaytaman lekin men bitta narsani aytib o'tishim kerak haqiqatan ham новости O'zbekiston газitasida shu janob e, qo'shtirnoq ichidagi janob aydin gudarziy jurnalist aydin gudarziy tomonidan bir shersheliaamdi e, islamistov deb nomlangan qator serial e, materiallar chop etilyapti bugungi kunda e, meni aybsizligimni isbotlaydigan va hukumatni jinoyatini fosh etadigan juda ko'p hujjatlar bugungi kunda xavfsiz joyda ya'ni yevropada saqlanmoqda mana man amerikaga juda ko'p hujjatlarni olib kelganman aynan mani aybsizligimni va hukumatni aybini isbotlaydigan hujjatlar man mana oddiy bitta misol mana bu papka hujjatni ichida mahkuma ayollarni o'zi birlashgan millatlar tashkilotining o'zbekistondagi vakolatxonasiga mahkumalarni manga qarshi ular tomonidan qiynoq qo'llashga berilgan topshiriqlar haqida bu hamma hamma holat haqida yozib bergan tushuntirish xatlari va juda ko'p hujjatlar bu yerda jamlangan mana bu yerda esa mana bu yerda uh, mana shu aydin gudarzi mani ayblayaptiki uh, mo'tabar tojiboyeva jinoyatchi uni qahramonga chiqarishyapti yo'q mana bu yerda har bitta hujjat mani bir necha marta o'zbekiston sudi tomonidan avval ham sudlanganim va keyin sudning qarorlari ajrimlari bilan mani oqlanganligimni isbotlaydigan hujjatlar bu yerda bu yerdagi hujjatlar shuni ko'rsatadiki o'zbekiston e, dast avval mani ayiblayapti, keyin oqlayapti bu oqlov qarorlari ajrimlari bekor qilinmasdan turib yana takroran mani yana ayiblayapti.